Bir narsani yaxshilab bilib oling. U otasini uyida och emas edi, siz uni to'ydiradigan. U otasini uyida kiyimsiz ham emas edi, siz kiyim olib berib minnat qiladigan. U otasini uyida malikalardek edi. U otasini uyida siz aytgandek kasalmand ham emas edi. Siz boshing kasaldan chiqmaydi deb nomlaydigan. U otasini uyida kiyimsiz ham emas edi, siz kiyim olib berib minnat qiladigan. Hammasidan kechib sizni yoningizga keldimi? Ayolingizni qadrlang. Ayol Allohning omonati. Uni xo'rlash omonatga xiyonatdir. Omonat qilib bergan zot bir kun omonatni ustida albatta hisob qiladi. Try to